assalomu alaykum xalqaro maydondagi muhim voqealar tafsiloti bilan Washingtondan men shohrux hamro jahonning badavlat odamlari jumladan siyosatchi va jamoat arboblari pulini qayerda saqlashiga doir maxfiy hujjatlar fosh etilgach islandiya bosh vaziri iste'fo berdi hujjatlardan ma'lumki bosh vazir va uning rafiqasi britaniyaning virgin orollarida bir kompaniya tuzib millionlab dollar pullarini o'sha yerga ko'chirgan ikki ming to'qqizinchi yilda parlamentga saylanayotganda u soliq idoralaridan bu ma'lumotni yashirgan bosh vazir barcha soliqlarni to'laganman deydi dokumentlar panamada asoslangan Mossack Fonseca huquqiy firmasining kompyuterlaridan o'g'irlangan ularni yuzlab jurnalistik tashkilotlar o'rganib chiqmoqda shirkat o'z mijozlariga jumladan offshor hududlarda bank hisob raqamlari ochib berish bilan shug'ullanadi islandiya bosh vaziri qatorida yana 50 mamlakatdan 140 yuz qirq siyosatchi va arbob uning xizmatidan foydalangan jumladan ukraina va argentina prezidentlari saudiya arabistoni qiroli rossiya rahbari vladimir putinga aloqador shaxslar va kompaniyalarning ham bir necha milliard dollarlik yashirin hisoblari aniqlangan xitoy kommunistik partiyasi yetakchilari jumladan prezident si zipinning oila a'zolari ham mazkur ro'yxatga tushgan Mossack Fonseca advokatlik firmasi ularga mol mulkini yashirish uchun offshor kompaniyalar ochib bergani haqidagi davolar hukumat tomonidan asossiz deya qoralandi xalqaro amnistiya tashkilotiga ko'ra dunyo bo'ylab o'lim jazosi keng qo'llanmoqda o'tgan yilgi raqamlar shundan dalolat beradi aqshda asoslangan tashkilot hisobotiga ko'ra o'tgan yili kamida 1634 kishi qatl etilgan bu 2014 yil bilan qiyoslaganda 54% ga ko'p agar 1989 yil bilan taqqoslasak rekord ko'rsatkichda edi faollar oliy jazoni qo'llashda uch mamlakat yetakchi bular eron pokiston va saudiya arabistoni qatllarning salkam 90% shu mamlakatlarda amalga oshiriladi xalqaro amnistiya vakili odri gogran so'zlariga ko'ra pokistonda ham um... eronda ham hukumatlar terrorizm ekstremizm va jinoyatchilikni bosh sabab qilib ko'rsatadi ammo sinchiklab qarasangiz doriga osilganlarning ko'pi terrorda ayblangan fuqarolar emas deydi u eronda masalan shu bahona bilan dissidentlar nishonga olinyapti deydi huquq tashkiloti xodimi yuqorida tilga olingan raqamlar xitoyni o'z ichiga olmaydi bu davlatda ham minglab odam qatl etilgan ammo oliy jazo qanchalik qo'llanishi sir tutilgani sabab aniq ma'lumotlar yo'q deyiladi hisobotda yevropada o'lim jazosini qo'llaydigan yagona davlat belarus hamda vyetnam umuman raqamlarni oshkor etmaydi qo'shma shtatlarda o'tgan yili jami yigirma sakkiz kishi o'limga mahkum etilgan bu ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yildan buyon eng past ko'rsatkich aqsh davlat kotibi jon kerrining ta'kidlashicha toza energiya manbalariga e'tiborsizlik tabiat va iqtisodiyotga gə qimmatga tushadi bosh diplomat nyu yorkda shu mavzuda o'tgan sammitda so'zladi Over the the past decade, the global renewable energy market has expanded more than. o'tgan o'n yil mobaynida yashil texnologiyalar bozori olti karra kengaydi bu sanoatga qilingan sarmoya uch yuz milliard dollarga yetay deb qoldi tarixda ilk marotaba deydi jon kerri ko'mir neft va gaz narxi tushib ketganiga qaramasdan investorlar yangicha ekologik loyihalarga katta pul tikmoqda o'tgan yilning dekabrida fransiyada bir yuz davlat iqlim o'zgarishiga doir tarixiy kelishuv imzolagan edi hujjatda bitilgan vazifalarni bajarish toza energiya manbalarini rivojlantirish yirik sarmoya talab qiladi hozirgi sharoitda mablag' aksar mamlakatlar uchun chigal masala prezident barak obama soliqdan qochish bugun global muammo deya kongressdan bu masalada keskin choralar ko'rishni so'ramoqda aqshda korporatsiyalarga solinadigan soliq o'ttiz foizdan yuqori uni kamaytirish uchun xorijiy bir kompaniyani xarid qilib biznesni chet elga ko'chirish so'nggi yillarda odat tusiga kirdi exploit loopholes like this, kompaniyalar moliya tizimini shu tariqa suiiste'mol qilaversa amerika iqtisodini ko'tarib turgan loyihalarga sarmoya qilish qiyinlashadi deydi prezident kimlardir aqsh bozorida mo'maygina daromad qiladiyu yetarli soliq to'lamaydi bu adolatdan emas deydi obama aqsh moliya vazirligi bu kabi amaliyotga chek qo'yishga qaratilgan bir qator choralarni e'lon qildi <Sessizlik> korporativ soliq hajmini kamaytirib tizimni o'zgartirish kerak deydi prezident obama <Sessizlik> kundalik xabarlar tahlil va suhbatlar televizion dasturlarimiz internetdagi sahifamizda va ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring hozircha xayr vashingtondagi studiyamizda men shohruh hamro